Hazır men. Koreyada dostumni topib oldim. What's your name? Changsangin. Mani ismim Jahongir. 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 Ye, Jahongir. Jumon. Jon. Jumon ko'rganmisiz? Jumon. Shahzoda Jumon. Oo, Jumon. Film Jumon. Jumon. Tangim. Jumon zo. Otash qassobni go'shtlari zo'rmi? Otash qassobni zo'ri. 1 2 3. Otash qassobni zo'ri. Otash qassob go'shtlari zo'r. Otash qassobni zo'ri. Jangga ketdik. Shahzoda! Sohib, kechiring meni, dedi filmlaringizda. Filmlaringizga gap yo'q, zo'r ekansizlar, hammasi zo'r. Hammasi zo'r. Zo'r. Oshga kelinglar. Oshga kelinglar. O'tinglar bizanikiga. Sorry. Assalomu alaykum O'zbekiston. Sorry, O'zbekiston. Assalomu alaykum, solingiz yaxshimi? Zoom solingiz yaxshimi? Sorry, zo'r. Very good. Bu do'stimiz bilan ancha chiqishib qoldim. My name is Jahongir. Nuri. Real key. Real key. One, two, three. Real key. Good.